Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Manej so'raganlar uchun har xil turda manejlar bor. Ko'rishinglar mumkin. Birinchisi, tagida rullari ham bor. Belanchalik. Xo'p, ikkinchi variantlarimiz oq, so'raganlar uchun juda chiroyli varianti. Shunaqa manejlar bor. Narxlarini, xudo xohlasa, Telegramda bemalol gaplashib netib, chunki har xil fason, har xil rang, har xil narsa bo'lyapti. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqib, Telegramda aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa, narx navosini chiroyli qilib, упаковка qilib chiqarib beramiz. Oq varianti, shunaqa krem varianti bor, shunaqa har xil variantlari bor. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, xudo xohlasa, заказ bersanglar bo'laveradi. Доставка qilib, упаковка qilib, xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab доставка qilib chiqaveramiz. Manejni o'zini so'raganlar uchun, yo'q, shkafi bilan deb so'raganlar uchun, yo'q, alohida o'zini shkafi ham kerak desangiz, shkaf variantlarini o'zi alohida qilib beramiz. Parta ikki kishilik bolalar uchun parta tayyor. Kalendariyu, alifbosiyu, hamma yo'g'i bilan, o'zi bilan birga shunaqa narsalarimiz bor. Keyin shunaqa komodlarimiz bor, alohida komodlar bor. To'rtta tortmali qilib qilingan. Kimga shunaqa mebellar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Telegramdan nomer qoldiraman. Telegramdan yozsanglar, xudo xohlasa, rasmlarni tashlab beraman, ko'rasizlar, narx navosini kelishib, chiroyli qilib chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Har xil turda shunaqa детский manejlarimiz bor.